biz birinchi kelganimizda Sharja 10-chi o'rinda yurardi. O'zim guvohi bo'laman, agar uyimdan balkondan chiqib qarasam, 16 ta 12 ta masjid sanayman. Oxirgi yillar mendan Jalolda juda ham ko'p so'radi. O'zimizda qo'ymaydi, misol Paxtakor chempion bo'ladi-da, qolganlar ham yildi boshida chempionlikka zadacha qo'yildi deb gapiradi, intervyu beradi, lekin u ularga bo'layotgan e'tibor chempionlikka zadacha hisoblanmaydi. Birinchi o'rinda iqtisodga ham ko'p narsa bog'liq. Bizni ham shu superligan shu darajaga olib chiqish uchun nima qilish kerak? Uning uchun nima kerak? Iqtisod kerak. Iqtisod kerak. Klublar budjeti baland bo'lishi kerak. Uni o'zimizda O'zbekistonda ko'tara olmaydi. Bu narsa butun bir O'zbekiston uchun juda ham og'ir qiladi. Kuchli bolalar chiqavergandan keyin nima bo'ladi u? Bir-birov bilan tashlashadimi? Bir-birov bilan raqobat kuchayadimi? To'g'risini aytsam, Paxtakordan ko'p narsa kutgandim shaxsan o'zim. O'shanda bizlarda futbolimiz oqsayapti deb o'ylayman. Iroqdan kuchli edik. Qachon kuchli edik? Butun hayotimni futbolga tikdim. O'zi niyatda o'zi shunaqa deb turgandan chiqib bo'ladi. Ishonasizmi bu safar chiqishimizga? Ishonmasak futbol o'ynamayman aka.